Ha, Kendallchamman. Ha, Kendallcham. Manga qarab boringlar. Ey Shurik, qarab bor. Assalomu alaykum. Salom, yaxshimisiz? Joni aka, asalim, jonim. Nima bilan? Da jonim. Joni aka. Joni aka, xayol surib qoldingizmi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu yoqda ish boshqaruvchi sizmi? Albatta. Bu yerda ish boshqaruvchisi man bo'laman. Jonni Enderfonni. Bunaqa ism familiyani birinchi marta eshitishim. Man o'zi bolgariyalikman-da. O'shaning uchun shunaqa. Ha, yaxshi. Tanishganimdan xursandman. Mani ismim Maya. Mayichka, ismingiz jismingizga juda ham mos ekan. Tanishganimdan xursandman. Siz keldingiz, bizani kofe shopimizda yashnab ketdi. Juda ham bir shinavanda qiz ekansiz. Ha, tanishganimdan judayam xursandman. Man shu yoningizdan pitsaxona ochgandim. O'shanga ko'chish ishlariga sizni yordamingiz kerak bo'lyapti. Ha, albatta. Mana menda kuchga to'la. Boshqasiga iltimos qilmang, o'zim yordam beraman. Aytgancha, mani ikkinchi ismim Pahlavon bo'ladi. Ha, yuring unda, pahlavon yigit.